Boshqa suratga olinadigan 5 ta, tasvirga olinadigan 5 ta yoki 2 ta, 3 ta davrani boshlab beradigan boshqa xil turdagi har xil narsalar. Birodar, kerak emas. Bitta qariya otaxon davrani ocha olmaydimi? Davrani ochishda aynan she'rlar aytish ham shart emas. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Birodar, isrof qilmang. Uddaburon bo'ling. Alloh fazl bersin. Siz to'yga yillar davomida qilgan xarajatlaringizni qayerdan topganingizni o'ylang. Yillar davomida, 5 yil davomida kamida chet elda ishlagan, 5 yil davomida pul g'amlagan, pul jamlagan, o'zini orzu havasdan to'xtatgan bir kunlik to'y uchun. Birodar, kerak emas bunday narsalar. Ehtiyot bo'ling. Bunday narsalar xato. Bunday narsalar qo'pol xato. Bunday narsalar gunoh. Shuning uchun.